Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana bugun 2 ga 1.30 pritsepimiz tayyor bo'ldi. Xo'p. Bu pritsepimizga avvalambor заводской фаркоп lar, заводской 1 tonna 400 lik замок, eng originali. Oldiga трагич lar, oldi tortqichlari Schwiller. Demak, ramalari Schwiller, ko'rishlaringiz mumkin. Tag qismlari, oslari Schwiller bo'lgan, Schwillerning ichiga mana planka qo'yilgan. Стремёнка lar контргайка ga qilingan. Ступица larimiz развал olinadi. Qalin 0.9 risorlardan qo'yilgan. Demak, karkas qismlari ham qalin to'qilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Balon holatlari ideal. Yonlari qalin лист, taglari ham qalin лист. Ko'rishlaringiz mumkin. Tepa reshotkali pritsepimiz tayyor bo'ldi. Размер 2 ga 1.30. Kimga mana shunday pritseplar kerak bo'lsa, 88 044 71 71 telefon raqamlariga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Pritseplarimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida Ravon servisni ro'parasida turibdi mana pritseplarimiz. Kim qanday pritsep xohlasa, hammasidan bor. Xohlaganlarcha topib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, charchamanglar.